Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlar, salomatmisizlar? Bizlar mana, xudo xohlasa, internet olamiga kirib kelyapmiz. Bu sohada ancha yillik tajribaga egamiz, lekin internet olamida yo'q edik. Mana endi bugundan boshlab internet olamiga Instagram orqali, YouTube, boshqa platformalarda bizlarni o'zimizni mahsulotlar, bu yerda chiqayotgan ko'chatlarimiz, bio o'g'itlarimiz, umuman landshaft mahsulotlarimizni barchasini sizlarga endi video orqali qo'yib boramiz. Ho'p, daraxt sohasidagi akalarimiz yaxshi bilishadi, daraxtda ko'm muhim narsa. Bizani bolalar ancha yillik usta bolalar. Bizadigilar ko'm olish deganda mana shu narsasini daraxt razmerlariga qarab kichiklarini kichkina, kattalarini katta qilib olishadi. Shunda daraxtimiz olib borib ekkanda, xudo xohlasa, uyaltirmaydigan sifatli narsa bo'lib turadi va ko'karib ketishi yaxshi bo'ladi, xudo xohlasa. Bizada bu bog' ishlarimiz bilan birgalikda shular bilan параллельный ravishda bio o'g'it ishlarimiz ham olib boriladi. Mana shu yerda katta joyimizda bio o'g'it qilamiz. Buni ham оптом ga ham, bir qopga ham, 10 000 qopga ham yetkazib berish imkoniyatimiz bor, xudo xohlasa. Qadri baland qadrdonlarimiz, hozircha qisqa обзор imiz shu. Bu yog'iga yana videolar qo'yib turamiz. Endi sizlardan bitta so'rab qoladiganimiz faqat layk, подписка. Keyin shunaqa narsalar kimga kerak bo'ladi, tashlab qo'yamiz. Sizlar bahonanglar, ular uylariga mana shunaqa narsalarni qo'yib o'tirsa, sizlarga ham savobi tegadi. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar.